Xo'sh, mana hurmatli obunachilar, endi mayda mol qatoriga o'tdik. Qani yoqsa like bosib, kommentariya qoldirishlaringiz mumkin. Kanalimizga mehmonlar bo'lsa, obuna tugmalarini bosib qo'yinglar, videoroliklarimiz sizlarga kelib turishi uchun. Assalomu alaykum. Akalar, bu qo'zlar qanchadan bo'ldi ekan? Qo'zlar bo'lsa 2 milliondan. Savdosimi? Ha, savdosi. 17 dan bular 2 dan. Bular 2 dan bo'lyapti, bu 17 bo'lyapti savdosi. Aka, bu 26 bo'lyapti. 26 savdosi. 26 gacha bo'ladi. Bahosi qancha qo'yilyapti bunga? Sarisga. Bahosi qancha qo'yilyapti? 4 tuqqan aka. 4 tuqqan, ha? 3 million. 3 million qo'yilayotgan ekan. Aka, qancha bo'ldi ekan bu hozir? 23 savdosi. 23 savdosi bo'lyapti. 23 2 million 300 ming so'm. Qo'chqor ekan. 2 million 300. Aka, bu qo'chqorlar qanchadan bo'ldi ekan? Qanchadan bo'lyapti qo'chqorlar? Ha, narxini bilmaysizmi? Qanchadan? 3 milliondan. 3 milliondan bo'layotgan ekan mana. Aytilishi. 3 milliondan. Aka, bu qo'zlar qanchadan bo'ldi ekan? 1.5 milliondan. Savdosimi? Savdosi 13.5 dan bo'layotgan ekan. 1 million 300 ming so'mdan savdosi bo'layotgan ekan. Qancha bo'lib qoldi ekan aka bu qo'y? 2.5 million. 2.5 savdosimi? Baho qancha aytilyapti unga? 26 27 gacha baho qo'yilayotgan ekan. Qancha deb qo'ydi? 24 savdo bo'layapti bu. 24 savdosi bo'layotgan. Bahosi qancha aytilyapti? 25 bo'lsa beraman. 25 bo'lsa baho aytilayotgan ekan. 2.5 million. Bular qanchadan bo'ldi ekan akalar? 6 deyapti. Ikkovi nima? 3 milliondanmi? Savdo qancha bo'ldi? 5 million. Savdosi ikkovi 5 million bo'lib qoldi deyapti mana. O'zlar. Qo'zi qancha bo'ldi ekan aka? 14 qolsa da. 14 dan 1 million 400 ming so'mdan. Qanchadan bo'ldi ekan bular, ey? 27 savdosimi? Savdosi 23.5. Savdosi 23.5, 24 gacha bo'ladi. Bunisichi? Buni 2 deyapman, aka, 16 so'rayapti. 1 million 600 aytilyapti. Savdosi bo'layotgan ekan, 2 million aytilyapti. Qo'chqor qancha bo'ldi ekan aka? Sog' bo'ling. 4.5 qoldi. Ikkovimi? Ikkovi 4.5 million bo'ldi savdosi deyapti. Savdosi cho'p qoldi. 4.5 million. 5 million aytyapsiz. 4.5 million mana bozor so'rash bo'layotgan ekan. Bu qanchadan bo'ldi ekan aka bu qo'chqorlar? 23.5 dan savdosimi? 23.5 dan savdosi bo'ldi deyapti. 2 million 350 ming so'mdan donaga savdosi bo'layotgan ekan. Qo'chqor qancha bo'ldi ekan aka? Yo, tushurmayman. 5 million aytilyaptimi qo'chqor? Qo'chqor 5 million aytilyapti mana shu qo'chqorga. Savdo qancha bo'ldi aka bunga? 46 gacha savdosi bo'layotgan ekan. 4 million 600 savdosi bo'layotgan ekan. Nechta kilo versiya bor ekan buni? 60-70 bormi? 60 kilo bormi? 60 kilogacha versiya bor deyapti. Bunisi qancha bo'lyapti aka qo'chqorni? Ha? Mana bu qo'chqor qancha bo'lyapti? 39. 3 million 900 mana bozor so'rash bo'layapti. Aka buni? 1.5 million? Qancha so'rab qoldi bozor? 12.5 bermadi. 12.5. 1 million 250 ming so'm. Qanchadan bo'ldi ekan? 2.5 dan. Savdosi qancha bo'ldi savdosi? 24 dan bo'lib qoldi. Savdosi 24 dan bo'ladi. 2 million 300 ming so'm. 2 million 400 ming so'm. Qancha deyapsiz? Ha, qimmat deyapsiz. Qo'zlar qancha deyapsiz? Qo'zlar. 2 milliondan deyapsiz? Donasimi? Ekovimi? Qancha so'rayapti buni? Qancha so'rayapti bozor? 1 million 800 ming so'mdan. 4.5. 4.5 million. Qancha bo'ldi savdosi? Savdosi. Savdosi 4 million bo'layotgan ekan. Bola olib qo'ying. Qo'chqor qancha bo'ldi ekan? Aka. Qo'chqor qancha bo'lyapti? Qancha bo'lyapti? Polvon qalay, zo'rmi, yaxshimi? Qancha bo'lyapti? Qancha bo'lyapti qo'chqor? 28 so'rayapti mana polvondan. 28? Mana tog'ani. 18? Savdosimi? 1 million 800 ming so'm bo'layotgan ekan savdosi mana. Deyapsiz buni? 2 million. 2 million deyapsiz? Savdo qancha bo'lib qoldi? 15. Savdosi 15 bo'layotgan ekan. 1.5 million savdosi bo'layotgan ekan. Qancha bo'ldi ekan bu hozir aka? 1.5 million so'ralyapti. 1.5 million. Ha? 1.5 million.
Qancha yaptı? Savdosi qancha bo'ldi savdosi oxirlar? 2 million bo'ldi savdosi, 2 million. Qancha bo'ldi ekan bu qo'zilar? Qancha bo'ldi ekan aka bu qo'zilaringiz? Qo'zi aka 1.5 bo'ldi. 1.5 dan? Bunisichi? Qancha bo'ldi ekan aka bu? 3 million? Savdosi qancha so'rayapti savdoni? Savdo. 25-26 gacha so'rayapti buni. Qo'chqor qo'zi. Bunisi qancha deyapsiz? Bunisi 2.700 deyapti. 2.700. Savdosi qancha bo'ldi buni? 23-22 gacha savdosi bo'layotgan ekan mana shu qo'ydi. Nechta tuqqan aka bular? 2 tuqqan. 2 tuqqan qo'ylar. Ha, Botir aka, Botir aka. Mana Botir aka trendda. Botir aka qancha bo'layapti aka bu? 27 deyapman. 27? 23.5 savdosi bo'lyapti buni. Bunichi? Buni 2.5 deyapman, 22 savdo bo'lyapti. Buni ham 2.5 da 2 bo'lyapti. 2 milliongacha savdosi bo'layotgan ekan mana. Sizda qancha bo'lyapti aka? 1.5 million? Bunday turing, men olayda buni. Bozor 1.5 so'rayapti mana. Bozor 1.5 million. Aka, bu qo'zilar qanchadan bo'lyapti? Ayting-chi narxi? Olgan, buni olgan, bilmayman. Qancha, qancha? Bilmayman, olgan, olib ketyapti. A, mayli, olgan bo'lsa, ayting-chi. Bilmayman, bir ushlab turdi. Qancha bo'ldi ekan aka bu qo'zi? 1 million, yangiki emas. Qo'zilar qanchadan bo'lyapti aka? 2.5 ga beraman. 2.5 millionga berasiz. 2.5 ga beraman. Urg'ochimi bular? Urg'ochi aka. Egiz qo'zi aka. Egiz qo'ylar ekan mana, qo'zilar. 2.5. 2.5 bo'lsa berib olamiz, yaxshi. E, mana Umid aka savdoda. Qanchadan bo'lyapti bu qo'zilar? Qo'zilar 1.450.000, 1.500.000. 1.450.000gacha bor deyapti mana, kami bor deyapti. Kelishtirib beramiz deyapti 1.450.000dan. 2.800.000 deyapman, ko'ring. 2.800.000dan deyilyapti mana. 2.450.000dan deyilyapti. Aha. Bular qancha so'ra mana ular? Buni 22 so'rayapti, buni 24dan so'rayapti. 22 so'rayapti buni, oqtichi? 24 so'rayapti. 2.400.000 so'm so'rayapti mana. Odamni ham olyapti. Olyapman, olyapman. Ha, olyapti mana. 2-3 so'm olib turish kerak. Akalar, bu qo'zilar qanchadan bo'lyapti? 21 aka. Donasiga qancha bo'lyapti bular? Donasi 22, 2, har xil bo'lyapti. 22, 2 milliongacha bo'lyapti. Donaga, ha? Ana, 2 milliongacha bo'layotgan ekan bozor. Qancha bo'lyapti aka bu qo'zilar? 11dan qilyapti. 11dan? Savdosimi? 11gacha bo'layotgan ekan, 1 million 100 gacha. Qancha bo'lib qoldi ekan bu? 16 bo'ldi. 16 savdo bo'ldimi? Savdosi 16 bo'ldi deyapti. Qancha bo'ldi ekan bu qo'zi? 10 million. Qanchaga? 2.5. 2.5ga? Urg'ochimi, qo'chqorimi? Qo'chqor. 2.5 millionga olindimi? Nargischi? 1.800. 1.800ga sotilyapti. Olindi. Bu ham 1.800ga sotilyapti. Bu uchun bular sotiladi. Bular qancha? 17dan deyapsiz. 17dan deyapsiz? 1.200 deyapsiz. Bu 1.200 deyapsiz echkini. 1.200 bo'layotgan ekan mana. Qo'zilar qanchadan bo'ldi ekan? Ha, oldik. Qanchadan? 2.250. 2.250 ikkovimi? Buchi? Dadam. Ha? Man dadam bilan. Qancha bo'ldi ekan bu qo'zi aka? 1.5 million. Savdosimi? Savdo 1.5 million bo'ldi deyapti. Sizga qanchadan bo'lyapti aka? 1.5 milliondan. 1.5 milliondan uzr. Qanchadan bo'lyapti aka bu qo'zilar? 2 milliondan. Standart 2.5 milliondan bo'lyapti. 2 milliondan deyapti aka. 2 milliondan. Bozor qancha so'rayapti ular? 18.5. Bozor 18.5dan so'rashib bo'layotgan ekan mana. 18.5dan 1 tekis. Bu qo'chqor qancha bo'ldi ekan? 4.5 million? 4.5 million so'radimi? Qancha aytib turibsiz bunga? Bahosini. Qancha? Yo'q, 5 million aytilyapti, 4.5 million mana bozor so'rashib bo'layotgan ekan. Qancha bo'ldi ekan aka bu qo'y? 1.5. 1.5 million? So'rashim 1.5 million. Aytilsin. Qancha so'radi buni? 1 million 300 so'radi. 1 million 300. Uloqchi? 700 deyapti. Uloq 700 ming so'm. Aka, bu takalar qanchadan bo'ldi ekan? Aka. Takalar qanchadan bo'lib qoldi? Takalar 1 million 600 deyapti. 1 million 600 dan deyapsiz? Qancha so'rayapti bozor? 13-14gacha so'rayapti. 1 million 300gacha mana bozor so'rashib bo'layotgan ekan. 14 deyapmiz. Aha. 12 so'rayapti. 12 so'rayapti. 1 million 200 ming so'm.
1 million 400 aytilyapti, 1 million 200 gacha so'rayapti hozir. Qanchadan bo'lgan? Echkilarni biz 1 million 200 deyapti. Aha. 950 1 million savdo bo'ldi. 950 gacha savdo bo'lyapti. Ha, gapiring. 950 gacha savdo bo'lyapti. Qanchadan bo'lyapti aka, qo'ylar? 2.5 dan deyapsiz. 2.5 dan deyapsiz? Aha. 23 so'ray, 2 million. Bu 2 million mi, 2 million 300? Echkilar qanchadan bo'lyapti buloqlar? Echkilar 900 dan 800 dan so'rayapti bozor. Aka, 400 bo'lsa ketadi. 400 ming so'm? Savdo qancha bo'ldi bunga? Savdo 380 qildi, bermadim. 300 berib, 400 ga sotlar, 450 ham bermadim. 380 qancha bo'ldi ekan aka bu taka? 12 bo'lyapti. 12? 1 million 200. 1.5 ming so'm deyapti. Bahos qancha bo'lyaptimi? 1.5 million. 1.5 million so'rayapti. Bahos 1.5 million. 1.2 so'rayapti degan. Aka qancha bo'ldi bu echkilar? 1 milliondan deyapti. 1 milliondan deyapsiz? Savdosi qancha bo'ldi savdosi? Savdosi 800 ming bo'lyapti. Savdosi 800 ming so'mdan bo'layotgan ekan mana. Nechta tuqqan echkilar aka bu? 4 ta tuqqan echkilardan ekan mana. Bu takashani. Buni 850 deyapsiz. 850 qancha so'radi? 720 so'rayapti. 720 so'rayapti bozor. 720. Uch qorpiskan? Bozordan katta takasi aka. Qancha deyapsiz bu takani? Buni 3200 deyapsiz aka. 3200? Qancha so'radi aka buni? Savdosi 2600 bo'lyapti. Savdosi 2600. Buni ham turg'izingchi. Versi bir xilmi? Yo'q, bu kichkinaroq bu. Buni 2600 deyapti, savdosi 2 million bo'lyapti. 2 million bo'lyapti bu savdosi. Taka aka. Bir turing. 3 million. Mana. Bu 2600 bo'lyapti deyapsizmi? 2600 deyapmiz, 2 million bo'lyapti. 2 million so'rayapti bozorda, 2 million so'rayapti. Taka. Bularchi maydalari? Maydalari taka uloqlar 800 ming. Maydalari 800 ming so'mdan bo'lyapti. Kilo versa? Ha, triglay. Nargichi? Buni tortganimiz yo'q, uni tort. Nomer ayting, qo'yib qo'yamiz ona, ko'pkariga olinadiganlar bor-da. 91lik. 91lik? 236. 236? 21. 21? 01. Siz kim deydi? Olim. Olim aka, qayerdansiz? Muzrobod rayonidan. Muzrobod rayonidan. Oluvchilar bo'lsa, mana shunday ko'pkariga tashlanadigan takalar kerak bo'lsa, bemalol telefon qilsangiz mumkin. Echki qancha bo'lyapti aka? Echkilar 800 dan bo'lyapti. 800 dan? 800 ming. Qancha so'rayapti? Bu 900. Qancha so'radi aka bularni? 1 milliondan deb turibdi. 1 milliondan? Ha, 800 dan so'radi, buni 900 so'radi. Buni 900. Qancha bo'ldi ekan bu? Echki. 1 million. Ha? 1 million? Qancha so'ra bozor? Bozor qancha so'rayapti? Ha? Bozor 1 so'rayapti. 1 million? Qancha aytib turibsiz aka bunga? 100 ber dedi. 1 million 100. Narx baho qo'yilyapti. Qancha deyapsiz bu echki uloqlarni? 800 dan deyapsiz ko'ring. 800 dan? Bozor qancha? 700 dan so'rayapti. Bu ham shuni narxmi? Ya shuna. Qancha bo'lyapti aka bu taka? 2.5 million. Bozor qancha so'radi? 2.5 million. Qancha baho qo'yasiz bunga? 27. 27 baho qo'yilyapti. 2.5 million bozor so'rash kerakkan ekan. Aka, bu uloqni qancha deyapsiz? 8 deyapti. Qancha so'rab qoldi? 600-650 gacha so'rayapti. Sizga qancha bo'ldi aka? Echki 800 deyapti. Echkilar 800 dan. Qancha bo'lyapti? Echkini 1.5 deyapti. Qancha bo'lyapti bu echki? Echkini 1.5 deyapti. Aha. 1 million 200. Ikkovi bir xil, ha? Aha. 1 million 200. Qancha bo'ldi ekan? 27 bo'ldi. 27? Savdosimi? Qancha baho qo'yilyapti bunga? 3 qo'yildi. 3 million baho qo'yilyapti shu takaga. 27 savdosi bo'ldi deyapti. 2 million 700. Vazni nechi kilo aka buni? 35 kilo so'rayapti. 35 kilo vazni bor. 35 kilogacha vazni bor ekan mana. Bir tek 800 dan olindimi? Bir tek 800 ming so'm. Echkilar. 800 mingdan olingan ekan shu echkilar. Mana hurmatli obunachilar, Peter Mol bozor narxlari mana tugadi. Videolarimizga like bosib, kanalimizga obuna bo'lib qo'yingizlar. Sizlarga shunday tezkor videolarimiz kelib turishi uchun. Qarshilatib like'lar bosib qo'yinglar.